E, onangni. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualet shu odamidi. Salom ber, unutdingmi a? Salom berolmaysanmi? Dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada, bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Ko'chinskiyman, tushunyapsizmi? Oyog'ing tushirib to'g'ri o'taqay. Ada, bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Andadan ayol ko'tarasan? Ayiraman, ayol. Ayiraman. Ye, hamsiya, yana nima vaqi? Hamsiya, nima, man chaqirmay o'tiribsiz uni? Telefonda pul tugagan. Oy boshga hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz, o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. E, nimaga o'tiribsiz o'zi buni? Qilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap, ada? Kim bu chol? Ye. Nima o'tirish bu, jiyan? Menga qarang, ko'chada mana shunaqa erkin o'tiriladi. Ko'rdingizmi? Torting. Erkin, erkin tortib Erkin. Ha. Dada, amaki, kechiringlar, ha, endi arada shunday kallam qochadi-da, ko'chada ko'rgan narsalarim qilgim keladi. Oxiri tushunib yetding, patsan. I, ibi, ibi. Hamsiya? Ibi, ibi. Uzr, ozgina berilib ketdingiz.